Yo'q, Dilnora, to'xtang. Siz oldin savolimga javob bering. Yuboraymi? Mayli. O'zichi mana shu maras. Har kuni mana mash qizi orqasidan ilakishi mahallamizni ivirsib yuradi. Nima? Shu qiz orqasidan ha? Ha, men hali Naima aka bilan gaplashaman. Qizini yig'ishtirib olsin. Uyalmaydimi? Turishini qara so'rayim. Mahkam aka, u ana chetlarni ham oling ozginagina. Hopala, hopala deb hozir. Mardona. Agar vaqting bo'lsa, keyin mashg'ulotlardan keyin bugun xullas maktab davrini esa bir piyola choy ustida gaplashib olsak. Yomon bo'lmasdi, nima deysan? Bo'pti, mayli. Iya. Siz hali mushtumzor bir bezorni yonini olyapsizmi? Shuni ayting. Bilib qo'ying, men bu ishni shundayligicha qoldirmayman. Urib birovni burnini qonatish bu hali polvonlik emas, tushunarlimi? Ha, tushundim. Assalomu alaykum, ustoz. Yaxshimisiz, Dilnora? Yaxshi, yomon emas. Yaxshimisan, Sobir? Rahmat. Dilnora opa, meni kechiring. O'zi nimaga boruvding mahallamga, Sobir? O'zim uzr, ustoz. Dilnora, kechiring uni. Sobir endi mahallangizga boshqa qadam bosmaydi. Bor, darsinga boraver. Dilnora. Rustam aka juda ham xijolatdaman siz oldingizda. Xijolat bo'lmang. O'zi ular shunaqa urushqoq odamlar ekan. O'ktam akani oldiga kelib rosa to'polon qilishibdi. Voy sharmanda. Direktorimiz munosib javob qilib jo'natib yubordilar. Qolaversa, ayb menda. Uchrashuvga sizni men taklif qilgandim. Dilnora, azizam. Uyingizdagilarga oyim kelishlarini aytdingizmi? Yo'q, ayta olmadim. Bugun albatta ayting, xo'pmi? Axir tez orada to'yiqmasak, mahallangizga bora olmayman-a. Xo'p. Qani yuring. Oy, akam. Marg'ilonlik akam, ayqman yor. Dam'ing keldi. Mahbubaxon? Labek? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega ishga kechikib yuribsiz? Kim? Menmi? Kechamda? Ertalab soat 7da kelganman. Fermer xo'jaliklaridan sutlarni olib, qatiqlarni olib, sutni qaynatib, qatiqlarni idishlarga solib, hamma yoni yig'ishtirib, bozoriga g'ir etib borib, yangi uzumga pomidor, bodri, oshko'klar, ziravonlarni olib, olib kelib salat qilib, shundoq qilasan? Tuz tugagan ekan. G'ir etib do'konga borib, tuz olib kelayotdim. Mana endi o'zim peshingi bolalarga salat tayyorlab bermoqchi edim. Axir servitaminli salatlar tayyorlab bas. Bo'ldi dedim sizga. Hey, ovozni o'chiring. Xo'p. G'iritib bordim, g'iritib keldim. Muncha g'irillaysiz. Nodonga salom berdim, ming tanga tovon berdim degan gap bor. Buncha bidillayverasiz, nafas olib gapiring. To'tiq qushga o'xshab sayrayverasiz. Endichi? Umuman gapirmayman. Talqon sov olaman og'zimga. Chaqaro. Yaxshi, yaxshi. Chaqqon, chaqqon. Oyoqni ishlat, oyoqni. Oyoq mashqlariga o'tamiz. Yaxshi, oyoq. Odiljon, oyoq mushaklarini chiniqtiramiz. Dangasalik qilma. Yaxshi. Bolalar, bugun chorak imtihonlarga tayyorlanish uchun yugurish mashqlarini davom ettiramiz. Tushunarlimi? Ha, tushunarli. Yaxshi. Unda hammasidan chizg'iga marhamat. Tayyorlaning. Olg'a! Yaxshi.
Barakallah bollar. Bugün git kursat işlerin keçe giden anca yakşı. Farhat aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel o'tir. Uzr. Marhamat, bu gullar senga. Rahmat. Arzim. Uzr. Biroz ishlanib qoldim. Kechqisi yo'q. Seni shuncha yil ko'rishga intizor bo'ldim-u. Biroz kutsam nima bo'pti? Ne mi içeceğiz? Şerbet, kahve? Kahve. İltimos, bizge ikide kahve. Hop bo'ladi. Hoş, qani gapir, qay yerlarda bo'lding? Qay yurtlarni ko'rding? Avval Germaniyada. Keyinchalik Angliyada. Mana 4 yil bo'ldi. Toshkentdaman. 4 yil? Nega avvalroq xabar bermading menga? Kelgan kunim ham uyingizga qo'ng'iroq qildim. O'sha kuni to'yingiz bo'layotgan ekan. Borib tabriklamoqchi ham bo'ldim. Lekin bora olmadim. Ha. Marhamat. Rahmat. Qahvada. Uylandim. Bitta qizcha ham bor. Yaqinda 4 yoshga to'ladi. İsmi nima bilasanmi? Mardona. Topa olmadim. İsmi Gül. Topding. Demek seni Mardona emas. İsmi Gül deb chaqirishim hali ham yodingda ekan. Baba, qanday yaxshi ya? Bir o'zim qiynalib ketdim. Sabzavotlarni archaymi, salat qilaymi? Ko'katlarni to'g'raymi, nima qilay, opa? Ey, menchi? Ko'p gapirarmishman. Bo'ldi. Endi og'zimga talqon savolaman. Tushundingmi? Bilganingni qil. Hali ko'raman. Men siz nima qilar ekansizlar? O'r keldim. Tutuqishmish. Sabr. Tavba. Nima bo'ldi bularga o'zi? Endi nima qilaman? Seni qanchalar sog'inganimni. Bir marotaba ko'rish uchun jonimni ham berishga tayyor ekanligimni bilsang edi. Yolg'onchi. Rost. Ayniqsa bugun ketishguncha xuddi bir yil o'tgandek bo'ldi-yu. Sog'ingan bo'lsangiz. Nega meni izlamadingiz? So'rab surishtirmadingiz? Qayerdan? O'zing manzilingni aniq, tiniq aytib ketganing yo'q-ku, yoki yozib yubormading. Keyingi 5 yilda biror marta ham qo'ng'iroq qilmading. Keyin eshitsam Toshkentdagi uylarni ham sotib ketgan ekansizlar. Ha, shunday. Turmushga chiqdingmi? Ha. 5 yil avval. Ammo mana 2 yildirki hech ajrasha olmayapman. Nega? Ba'zi bir sabablarga ko'ra. Bu haqda gaplashni istamayman. Mardona. Ertaga dam olish kuni. Bir tabiat qo'yniga chiqib kelmaymizmi? Istasang singlingni ham olib ol. Mayli. Qayoqqa? Oqtosh tomonga. Thank you.
Opa, siz ko'p gapirganingizda ham ma'noli gaplarni gapirasiz. Siz umuman ko'p gapirmaysiz-ku. Kim aytdi sizni to'tiqish deb? Opa, kompotlarni stakanlarga quyib qo'yaymi? Ovqatga tuz solganmidingiz? Voy, men ham tuz solib qo'yibman. Sho'r bo'lib ketadi-ku. Ey baraka topkur. Ha bir og'iz so'rasang o'lasanmi, a? Siz gapirmayapsiz-ku. Gapirsang, to'tiqushga chiqarishadi. Mana bir og'iz gapirmagandim. Talabalar och qoladigan bo'lishdi. A o'zing ham oldin tuzni ko'rib, keyin solsang bo'lmasmidi, kallavaram? Tuz solinmagandi-da. Siz ham gapirmayman deb turib olgan vaqtingizni qarang, opa. Ayb mendami? Ey, hamma qilg'ilikni qilib qo'yib yana ayb mendami deysan? Bo'ldi. Yur endi boshqatdan ovqat qilamiz. Sabr, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? Nima gaping bor edi menda? Mana bu gullar sizga. Voy, menga? Ha. Nima munosabat bilan? O'zim shunchaki yuray o'tiraylik. Mayli, yur. Tinchlikmi? Yo, yana biror gap bo'ldimi? Yo'q. Xavotir olmang. Hammasi joyida. Aniqmi? Ha, aniq. Bu yerga kelgunimcha ne xayollarga bormadim-a? Nima gaping bor edi? Dilnur opa. Siz Rustam akani sevasizmi? Ularga turmushga chiqmoqchimisiz? Qizim, bu nimasi sobir? Kechirasan-u, shaxsiy ishlarim haqida senga ma'lumot berishim shart emas. Shart. Chunki Dilnur opa. Chunki men sizni sevaman. Voy. İltimos. Turmushga chiqmay turing. Men o'zim sizga uylanaman. Hazillashyapsanmi? Axir sen meni ukam qatorisan-ku. Voy ukamdan ham kichkinasan, Sobir. Ustimdan kulmang. Jiddiy gapiryapman. Sobir, hali yoshsan. Voy, bu hali hayotingda mendan ham ko'ra yaxshiroq qizlarni uchratasan. Yo'q. Menga sizdan boshqa hech kimni kerak yo'q. Sobir, ukajonim. Men Rustam akamni sevaman. Thank you.
Dilnura. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ahvolingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Chiroyli guldasa ekan. Nima, bugun tug'ilgan kuningizmi? Ha, yo'g'e. Haligi Sobir sovg'a qilgandi. Ha. Sobir sizni juda hurmat qiladi. Ehtimol adabiyot fanini ham yaxshi ko'rar. Qanday yaxshi ya, o'quvchilar o'qituvchilarga guldastalar bersa. To'g'ri aytasiz. Haligi uydagilarga aytgandim. Rostdanmi? Juda yaxshi ish bo'pti-da. Mayli bo'lmasam, men bora qolay. Umid qilamanki, ertaga ko'rishamiz. Nima bo'ldi o'zi, Sobir? Uchtasi yo'limni to'sib chiqdi. Aha. To'xtashim bilan bittasi yo'g'e. Ha, deb kalla qo'ydi. Sobir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sobir, sen bilan gaplashsak bo'ladimi? Ha, albatta. Nima haqida? Dilnura Sohibova haqida. Sobir. Sen bilan jiddiy masalada gaplasha olmoqchi edim. Men ham. Ochig'ini aytsam, ota-onangdan erta ajralganingdan juda ham afsusdaman. Dilnur opangda onangni ko'rishingni ham tushunaman. Men bu haqda gaplashishni istamayman. Sen meni eshiting kerak, Sobir. Biz Dilnur opang bilan bir-birimizni sevamiz. Yaqinda turmush quramiz. Dilnur opang faqat menga turmush kechqadilar. Sen unaqa to'yni tasavvur qilyapsanmi? Kelin, kuyov boladan 10 yoshlar katta. Bu yoqda kelinni ota-onalar turibdi. Sen ulardan qizni xotinlikka so'rayapsan. Nima deb o'ylaysan? Ular nima deyshar ekan? Ke, yigitchasiga kelishib olaylik. Dilnur Sohibova. Sen o'qituvching. Sen xohlagan masalada u bilan maslahatlashishing mumkin. Adabiyot, she'riyat haqida istagan savolingni beraver. Ishonaman, u yordamini ayamaydi. Lekin shundan ortig'ini kutma. Xo'pmi? Xo'sh, Sardor Rahimxon. Mana Shohruxxon. Mana bunisi men turibman, ko'rdingmi? Eh, o'tkuri. O'zi ham faqat Jennifer Lopez bilan tushmagan ekansan-da. Bu savol hozirchalik, lekin bunga ham ulguramiz. O'tkir, menga aytchi. Nimaga to'y tantanalariga yulduzlarni taklif qilishadi? Axir, ularga sarf qilinadigan pullarga qanchadan qancha foydali narsalar olsa bo'ladi. Yo'q, men hech qachon unaqa qilmagan bo'lardim. Buni nimasini tushunmaysan? Hozirgi paytda bu obro'. Agar sen yulduzlarni, ulug' kishilarni to'yingga taklif qilsang,
ko'pchilikning oldida katta hurmatga sazovor bo'lasan. Seningchi, mahalladagilarning chaqasi bu hurmat emasmi? Bunaqa narsalarni tushunish uchun hali yoshlik qilasizlar. Voy, dadajon. Hozirdanoq shunchalik dono bo'lsang. Qiziq. 10 yildan keyin nima bo'larkin-a? Boks bo'yicha jahon chempioni bo'laman. Alabey. Bo'lmasam ringga chiqqaningda boshingga urmasliklarini iltimos qilgan. Nimaga ekan? Tanishlaring esingdan chiqib qoladi. To'g'ri aytadi. Sobir? Tashqarida nima bor ekan? Muncha tikilib qolding? U go'zal laylani ko'rib qolgan. U kechki payt sport maydonini velosipedda aylanib yuradi. Rahim opami? Bobuladi sardor. Salomat bilan. Yaxshi yuribsizlar. Qanaqa o'tdi? O'zingiz sog'omonmisiz? Amin. Qalam yetdi, balo yetmasin, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Yaxshi yuribsizlarmi? Esonomonmilar. Xudoga shukr, xudoga shukr. Otday chop qilinmasigam, qumursqaday g'imillab yuribmiz. Biz ham yuribmiz, ish qilib. Qozon tovoq, ich quloq deganda yugur-yugur qilib, o'zlari sog'omonmilar. Qarshamasi o'tiribdilar bir qilib. Omon bo'ling, omon bo'ling, omon bo'ling. Xo'sh. Mana buni, mana buni Buxorodan olib keldik, Buxorodan. Buni ham hozir, hozir, hozir asal. Ana, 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 ana. Ana. Mana bu Buxoroni jizzali nonlari mana o'zlariga o'zlariga ana ana mana bu mozor bosdi Buxoroni sho'rdadagi yasha mana bu juda zo'r soya kimaysizlardan yaxshi ana mana bunisi, buni chaynama ishimi, qurut, qurut. Qurut, yaxshi, yaxshi. Opa siz. Ana, mana bunisi, Buxoroni mashhur chakkasi, ya'ni suzma. Cholob qilib ichasiz bu ham sizga. Opa sizga. Bekorga o'rib bo'libsiz-da, Adraman boy. Mahkam boy aka, buni hammasini kampirim berib yubordi. Ha, kampirlar bilan birga yesinglar dedi. Ha? Men aytdim-ku, xotinim bo'lgan. Men bevaman degandim-ku. Uzr, uzr, uzr. Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Uzr, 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 uzr. Uzr, uzr, uzr. Ammo lekin mahkam bo'y aka. Bu safar kelishimda Buxorodan sizga bir kampiram olib kelaman. Shunday qilinga, qurs olib kelganidan ko'ra kampir olib kelinga. Omon bo'ling, omon bo'ling. Bo'lmasa gap bunda. Mana bu hamma sumkalar sizni qorovulxonangizda biroz turib tursa. Men borib bir nabiram Odiljonni topay. Keyin ikkalamiz mayli xotir gaplashamiz, maylimi? Yashang.
misol bir kitob ertaklarda bo'lgandek bo'lar shoh bo'larga do lekin mening hikoyamda taqdir odam qo'lida shoh bo'lib hech bir inson tug'ilmas bu dunyoda qazunda harakatda bo'lish kerak bu dunyoda yo'ling toparsan albatta ishonch topsang sen o'zingda shamol kabi kunlar kezar o'tib ketar shirin damlar o'tib ketar qayg'u g'amlar intil doimo oldinga Sen chempion ey martu